Hozirgi kunda eng topoviy продажадagi ikkita unitazimizni obzor qilib bermoqchiman. Xo'p, Xitoyda ishlab chiqarilgan, bachoklari quyma bo'ladi, korpusiga qo'shilib ketgan. Bu unitazingizni yana mustahkam, baquvvat bo'lishini ta'minlaydi. Tiylari splashnoy tushgan, chiroyli ko'rinishda. Krishkalarining materiali duroplast material bo'ladi, sekin yopiladigan mikroliftli mexanizmni qo'yilgan. Ikkalasida ham krepleniyalari nerjaveykadan ishlangan, zanglab ketmaydi. Yana bitta qulayligi krishkalarni tozalashda bitta knopkada yechib turib, bemalol tozalab, keyin tiqib qo'ysanglar bo'ladi. Hech qanaqa ключ отвертка kerak bo'lmaydi bunga. Yuvushlari krugovoy, tornado qilib aylantirib yuvib beradi. Bunisi o'ng tarafdan, bunisi chap tarafdan yuvib beradi. Istotgan bo'lsangiz 5 shunni ishlaydi. Ovoz chiqmaydi suv unchaga. Axlatni bittada tortib ketadigan model mashina bo'ladi. Narxlari 1.600.000 so'm. Bunisi ham narxi bir xil. Shahar ichida dastavkamiz besplatniy. Mexanizmiga 3 yillik garantiyasi bor. Kelaverasizlar, do'konimiz Gumbaz bozor, S46-magazin.